sotuvga tayyor mana mana shunday holatga mana mijozga klientga yetkazib beriladi. Mana korobkalangan. Sotuvchilar ham bor mana. Ha. Mana mana urug'chalar, urug'chalar bor. Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Shu Rustam akamiz xonadonlariga bir biz mehmon bo'lib keldik. Shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini bir sizlarga ko'rsatish uchun. Barchangiz yalangalay. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Samarqandlik podpischilarimizning e'tiborlariga binoan Samarqand viloyati Paxtachi tumanidan Paxtachi tumani Guliston mahalla fuqarolari yig'inidan Rustam akamizning xonadonlaridan o'zimizning obunachimizning xonadonlaridan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznesi haqida sizlarga bir to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Chuvalchanglarimiz sotiladi, biogumus sotiladi. Ikkalasi ham sotuvga tayyor. Necha kvadrat aka? 400 kvadrat. Pashti 400 kvadrat. Kvadrat metr Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi tayyor, sotuvga tayyor. Bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Kanal nomidan degan mijozga skidkalari bor, bonuslari bor. Dastavkalari butun O'zbekiston bo'ylab, biogumusni ham kelishsak deyaptilar. Biogumusni ham dastavka qilib beramiz. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini obligatorni O'zbekiston bo'ylab dastavkasi yetkazib beramiz deyaptilar. Narxlari ko'pinchalik qimmat bo'lmagan narxlarda videoni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, hammasining narxi bafurja aytib o'tilgan. Kun sanasini eslatib o'tamiz, 4 iyun 2022 yil. Bu videomiz ertaga 5 iyun sanasiga, yakshanba kuniga chiqariladi. Bizni musofir yurtlardan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlari omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishiga hammalaringizga nasib ro'zi aylasin deb qolamiz. Xo'sh, bizni musofirdan kuzatayotgan yurtdoshlarimiz ham yurtga kelib, ona yurtga kelib, ana shunaqangi biznesni yo'lga qo'ysalar, mana normalni daromad topadigan, xo'sh, mana shu yerni o'ziga ham o'zibda normalni avtomobilni puli turibdi. Bemalol boshlashingiz mumkin. Akamiz o'z bilimlarini berishga tayyor. Akamizdan xarid qilgan mijoz akamizni shogirdlari bo'ladi. Akamiz o'z bilimlarini ayamaylar. Siz bilan hamkorlikda birgalikda ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'zlari mana akkuratni holatga tayyorlab, mana shlaka bloklar terib, ikki qavatdan shu narsani tashkil qilganlar. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi, videoni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Qani videoga marhamat. Aziz obunachilar, Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Rustam akamiz xonadonlariga bir biz mehmon bo'lib keldik. Shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini bir sizlarga ko'rsatish uchun. O'ylaymizki, videolarimiz qiziq bo'ladi, videoni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Mana chiroyli qilib bioreaktorlarni shuni akkuratni holatga keltirib, chiroyli qilib tayyorlab qo'yganlar akamiz. Xo'sh, chuvalchanglari ham zichligi zo'r. Hozir sizlarga bafurja bir ko'rsatib o'tamiz. Har bitta bioreaktorimiz 50 kvadratdan aka. 50 kvadratdan. Bu yerga bor, hozir tashqariga ham bir 70-80 kvadrat bioreaktorimiz tayyor turibdi. Shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, akamiz sizlarga o'z bilimlaringizni ham aka, shu soha bo'yicha o'z bilimlaringizni ham shu amalga nimaga shogirdlarga berasiz. Hammasi urga 100 dan A'dan 0 gacha, A'dan Y gacha, 100 dan 0, 1 dan 0 gacha, 100 gacha o'rgatamiz hammasini. Obunachilarimizdan bir salom alaykum qilib qo'ysangiz. Assalomu alaykum. Bek Buxoro akam obunachilari, hammalaringizga alaykum salomlar. Samarqand viloyatidan. Samarqand viloyat, Paxtachi tumani, Guliston mahallasidan man. Aha. Samarqandlik akalarimiz bo'lsa, agar bemalol shu biznesni boshlashlaringiz mumkin. Ne tolka samarqandlik, boshqa viloyatlardan ham dastavkalari bor, xo'sh. Aka, keling bir bafurja buni tushuntirib o'tsangiz, xo'sh. Qachon boshlagansiz? Necha oy davomida shunday holatga keltirgansiz, chiroyli akkuratni holatga, shlaka bloklarni chiroyli qilib teribsiz. Misol 50 kvadrat, 100 kvadratga qancha misol nima bilan boshlasa bo'ladi, shlaka blok qancha ketadi misol? Shular bilan birinchi boshlagan biznesni boshlamoqchi bo'lganlar, hech bo'lmaganiga necha kvadrat olishni tavsiya qilasiz obunachilarimizga? Obunachilarga tavsiya qilishimiz, masalan hozir 2 million so'mdan sotayapman, O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Aha. 1 kvadrat chuvalchang 2 ta banan korobkada bo'ladi. Hali yerga taxlab qo'yibmiz, uni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. 1 kvadrat chuvalchangda 2 ta banan korobka 1 metrga 10 metr bioreaktor tayyorlanadida, ana shu yerga tashlanadi. Chuvalchangga javob beraman. Chuvalchang haqiqiy shu Kaliforniya chuvalchang. Hammaga nima bo'layapti? Hozir bu narsa hamma joyda aytiladi. Lekin chuvalchangimni ishlab chiqargan biogomusiga ham chuvalchangim ko'payishiga ham hammasiga garantiya beraman. Agar mabodaki bu tabiat qonuni bu. Biror nima bo'lib qolishi mumkin. Bu tabiat qonuni biror nima o'lib qolsa yo boshqa o'lib qolish 99%ga aslida o'zi. Lekin
Şunda bugün hollarda menden olgan çuvalçang mesela 2 kvadrat çuvalçang oldu 4 milyon so'mga. Tur anca 4 milyon pul anca 2 olgan 2 kvadrat çuvalçang yana olib borib tiklab nima qilib qo'yib berasiz. Qo'yib beraman. Garantiyasiga. Garantiyasiga, garantiyasiga javob beraman uni sizga. Endi buni çuvalçangni kvadrati nechi pul? Çuvalçang kvadratı 2 milyon so'mdan sotyapman. 2 milyon so'm. Big Buxoro kanalidan ko'rib chiqyapmiz, skidkalarimiz, aksiyalarimiz bor. Kanal nomidan. Kanal nomidan desa, kelib agar nima qilsangizlar, xarid qilsangizlar, akamiz chiroyli qilib, xo'sh, ko'proq holatga. Ha, zichligini hozir. Zichligini ko'proq qilib beramiz. Aka, keyin bitta narsada, masalan, obunachilarimiz bo'lsa, o'zingiz ham bir narsa magazinga borsangiz, masalan, xohlaysizki, o'zingiz olib, masalan, paketga solishni. Agar şu mijozlar bizni kanal nomidan kelganlar. Aka, men bir ko'rib chiqaman zichligini. O'zim solib olaman desam, muammosiz ha. Muammosiz, xohlaganda o'zi kelib turib, men o'zi mana shunday, mana shu yerdan solib bering Rustamjon desa, mana shu keladi, mana shu yerdan bunday o'lchab, o'zi solib olaveradi. Ha, o'zlari qo'llariga. Bitta banan korobkani qo'yamiz. O'z qo'llari bilan solishga sharoit va nima bor, imkoniyat bor bu narsalar, hammasi bor. Ko'pchilik aytishi mumkin-da, men o'zim o'zim xohlagan joyimdan solib beraman deyishi mumkin. Endi kimgadir yoqmaydi shu narsa. Menda mana o'zimga ham yoqmaydi aka. Masalan, pul berib olgandan keyin yaxshi narsani olish xohlaysiz. Qanaqa, qanaqa. Shu uchun hozir orqa tomondagini ham chiqib ko'ramiz hozir. Mana. Hozir bu yonda oyna nima tarafdan ham ana bu ikkinchi biorektor tarafdan ham hozir ko'rsatib o'tamiz birgalikda. Necha oy bo'ldi aka buni boshlaganingizga bu biznesni? Bu biznesni boshlaganimga o'zim Rossiyadan kelib, umuman boshlaganimizga 1 yil u 2 oy bo'ldi. Rossiyadan kelganimga 7 oy bo'ldi. 7 oydan beri o'zim shug'ullanyapman. Undan oldin otam qaragan. 7 oy, 7 oyni ichidagi o'sha aslavni natija hozir sizning qo'lingizga bo'lganda aka. Mana aziz do'stlar, xo'sh, biorektorimizni mana bu yon tomonidan ham bir ko'rinishlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Chuvalchangning zichligini. Mana chuvalchangning zichligiga e'tibor beramiz. Mana shunday holatga akamiz aytib o'tganlaridek, mana shunday holatga mijozga yetkazib beriladi. Mana urug'lari hammasi, bel bog'lari 100% bor. Xo'sh. Mijozni o'zlari mana kelib, o'zlari solib olishlar imkoniyatiga ega. O'zlari kelib, bemalol korobkaga solib oladilar. Bemalol o'z qo'llari bilan. Umuman biz nima qilmaymiz? To'sqinlik bildirmaymiz. To'sqinlik yo'q. Bemalol ikkilanmasdan biznesni boshlashlari mumkin. O'zi buni mana, mana shunaqangi mana sifat mana shu. Mana любой chuvalchangni ko'rgan paytga ham zichligini hamma e'tibor beradi. Zichligiga gap bo'lishi mumkin emas. Adres Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Do'stlik aka Guliston mahalla fuqarolar yig'inida. Olmoqchi bo'lganlarga akamiz Telegramdan lokatsiya tashlab beradilar. Bemalol o'zlari birinchi kelib solib olib, akamiz tomonlardan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi dastavka qilib beriladi. Narxlari 2 milliondan tushib beriladi. Kanal nomidan degan xaridorga. Chuvalchang vazirlar va tuxumlari hamma narsasi bor. Tuxumlari mana. Mana. Bilmadim ko'rinyaptimi yo'qmi o'zi. Ekranga. Mana. Mana shunday holatda bo'ladi. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Oladigan odam любой joy xohlagan yeridan xohlasa o'zi kezib olib ketsin, xohlasa o'zim olib borib dastavka o'zim solib beraman, dastavka qilib beraman. Shu videoga ko'rganda qilib berasiz. Hozir buni bemalol screenshot qilib ko'rsatsa ham bo'ladi. Mana shu holatda zichlik holatda solinadi va yetkazib beriladi. Mana shunday holatda. O'zbekiston mana shunday holatda zich holatda banan korobkaga solinadi. Mana shu zichlik. To'g'ri, ikkita banan korobka to'lguncha solinadi. Va hozir taxlab qo'ydik va klientga taxlagan ikkita tarafga beramiz. 1 kvadrat, 1 kvadrat chuvalchang taxlab qo'yibmiz mana chuvalchanglarni mana. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Tayyor sotuvga tayyor, nima, korobkalangan. O'zi klientga olib borish, dastavka qilish paytida o'zi. Hisobsiz dastavka qilish paytida. Mana chuvalchang. Yo'lga aka, mehr berilgan ekan chuvalchanglarga. Mana shu nimalar tayyorlangan, ko'rsatib o'tamiz.
Bana üstüge kedi yani ilk koyulgen kedi yani böyle öyle değil mi ki? Haa. Nuru bulan ne yapıyor ki gen? Bu yan bu kedi soğandır. Haa soğandır. Kedi gülüle gen. Karan. Bana bir gömüşken bugün kedini gülü bana. Bana şiir duruzu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, bana 7, 2, öyle utamalar da bu. Kedi uzun. Bitti gül konu atrafıge 7 de gül bora. 7 de gül bora. Soğan bana. Kadı. Benim oğlum kadı hem eksport kılamız. Elbette. Bana bana. Bana bu kadı söylüyorum bana. Soğan. Numara içi bu. Numara. Bu cayımız yangi boşlayan, yangi kuşunca kuşunca bir yere. Abi samondan bilse böyle de samon o saf sarıp durup yakın taşlanan. Şana bu ana sotuğa tayyor. Sotuğa tayyor bana. Bana şuna hulat ki bana. Mijozga, klientge, yitkazı biriladı. Mana karobkadan sotuvlar ham bor mana. Ha. Mana mana urug'chalar, urug'chalar bilan ketadi. Mana. Yana kavlangan aka bu somonlarni. Mana. Bu karobkalangan ish xaridor uje tayyor bunga. Yetkazib beriladi. Bu birinchi karobkamiz bu. Mana. Mana shuni holatga sotiladi mana karobkalangan. Bunu sen yapıyor musun? Bunu sen yapıyor mana. Karabkan iki dakik bor. Çoğal çeng mana. Hala solet kamp ayetimiz. Çatışıp durganları hem bu arada. Ha, koşul durgan. Koşul çatışıp durgan. Yani bana bana urklarını göre yapsın bana. Bana çatışıp durgan. Bana. Uzu hazır. Yozga uyduk. Bu da çatışıp bana urukları karayım. Bana urukları bana. Ama size bel bağlı gibi değil mi? Bana bel bağlı gibi. Bana bel bağlı. Görüyorsunuz mu bana? Bel bağlı. Bu ucu bu çuvalçan, homla dar çuvalçan ucu bu. Uruk koyadı yine bu. Uruk koyadı bu ucu. Kim bana bunu karar mı? Bana bel bağlısını görüyorsunuz mu? Bel bağlı. Bana şuvalatta. Bana çuvalçanlar. Bana şu halatta uruğu buladı mı? Çatışken çuvalçan buladı mı? Ama şimdi soğuk obarlı biriladı. Klientke. Mana shu holatda. Ana keyin mana bu plastmas yashigimiz 30 ga 40 bo'lish kerak. 10 tasi 1 kvadrat holatda oboriladi. Ha, 10 ta 10 tasi 1 kvadrat. Ha, 10 tasi 1 kvadrat holatda oboriladi. Bu ham o'sha banan karobkaga olmayman deganlar bo'lsa. Ha, banan karobkaga olmayman degan. Mana shunda oboriladi. Shuna oborib beriladi. Ha, mana. Bunda ham mana urug'larini. Mana. Keyingisi mana. İkincisi. Mana. Mana shuna holatda sotuvga tayyor mana. Mana shuna chiqarib beriladi. Uy yashikka ham tayyor. Mana urug'chalarini qarang. Ha. Ko'ryapsizmi? Mana. Bu qanday illashgan bo'lsa qo'lga, ana shunda solingan mana shunga yashikka. Bu nima qilinmagan? Tanlanmagan. Yo, tanlanmagan, ajratib solinmagan. Endi hozir nima qilsa uyda orqasidagini ko'rsatib nima qilamiz. Xo'sh, mana hozir obunachilarga bu yoq tarafini ham bir to'liq ko'rsatib o'tay. Xo'sh, mana e'tibor beramiz. Akamiz xo'sh, mehr berib shu o'zlarini shu sohalariga, shu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini yetishtirish sohasiga mehr berib, mana shunaqangi holatdagi Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini biorektorlarini tayyorlaganlar. 300 kvadrat, xo'sh, tashqariga yana 70-80 kvadrat bor. Obshi 400 ga yaqinda aka. Obshi 400 ga yaqin. 400 ga yaqin. Hozir shundan premyerni necha kvadratini sotamiz endi chuvalchangni? Chuvalchangni teng yarmini sotaveraman. Teng yarmini? 200 kvadrat sotiladi-da, xullas kalom. Sotiladi, ha. 200 kvadrat sotiladi, qolgani o'zingizga. Qolganini o'zimga nima qilamiz? Kim agar qiziqsa bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'sh. Mana shuna holatga dastavka qilib beradilar. Siz ham agar qiziqishingiz bo'lsa, shu sohadan ketidan oilangizni, ro'zg'oringizni boqmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni biznesingizni tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, ozgina mehr berasiz. Mana shunaqa shlaka bloglar qilib, chiroyli bo'lib, chuvalchang qochmaydi ham, ichiga bo'ladi. Nimani biogumiz ko'payvergan sari, shlaka blog ham ustiga yana bitta minadi. Ustiga bitta minadi. Yana bir qator
shizlaka blok teriladi. Mana shunday chiroyli holatga yetib keladi. Hozir bu yerda premyerdan necha tonna biogumus bor aka shu? Har birida 10 tonnadan 50 tonna biogumus bor. Aha. Har birida 50 tonna. 50 tonna biogumus bor. Mana 50 tonna biogumus. Prosta nimadan separatordan o'tkazib olish kerak. Ha, elakdan. Elakdan o'tkazib olish kerak. Elakdan o'tkazish kerak. To'g'ri. İyi, tayyori ham bor, bir 5 tonna tayyor biogumusimiz bor. Uni ham ko'rsatib o'tamizmi? Ha. Qayergada? Aha. Hozir nima qilib sizlarga tayyorini ko'rsatib o'tishga ketyapmiz. Qani, marhamat. Ha, bu nimasi aka? Bu chuvalchanga berishga tayyor. Bu yuvilganmi? Bu yuvilgan tayyor mana. Mana shuni holatga. Hiç nima yoshintirish yo'q. Mana qanday ko'rgan bo'lsangizlar, mana shuna. Shu yuvilgan aka bu. Ha, bu yuvilgan tayyor. Aha. Bu mana biogumusni tayyori bu, sotuvga tayyori. Mana shuna holatga mana qoplangan. Mana bu gilamni ochib turib aytaymi? Aha. Biogumus. Nechta tonna bor dedingiz bera? Bu yerda 5 tonna biogumus tayyor hozir. 5 tonnasi tayyor, ha? Ko'payib ketgandan keyin siz olib nima qilganda siz qoplab qo'yganda siz elakdan o'tkazdingiz. Qoplab qo'ydim, elakdan o'tdi. 4 lik elakdan o'tib setkadan o'tkazilgan 0.4 lik mana. Mana shuna. Lekin ipakda ekan aka. Mana. Ipakda ekan. Agar kimga ma'qul bo'lsa bemalol ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib narxlarini kelishib, dastavkalarini kelishib, akamiz dehqon odam sizlarga arzonroq qilib yetkazib beradilar. Tembog'li Samarqandda yetishtirilgan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Mesela kimdir aytishi mumkin aka, suvga farq qiladi debdi. Samarqandning suvi hamma biladi, Samarqand suvi shirin suv. Samarqandga yetishtirilgan Kaliforniya qizil chuvalchangini ishlab Kaliforniya qizil chuvalchangi ishlab chiqarilgan biogumus mana sotuvga tayyor. Hozir bu yerda 5 tonna nima elanmagani 50 tonna shundan ham sizlarga ilab kim agar xaridor bo'lsa ilab tayyorlab beriladi. Xo'sh, buni endi qachon beramiz chuvalchanglarga aka buni? Hozir yana bir 2-3 tilishga, 4 tilishga nur gaplashgan, nurlarni ham ketiramanda. Buni ajratish nima chuvalchangni ajratib olib, keyin begomizni ila boshlayman bu yerda. O'zi hozir yana bir 3 kun, 1 hafta, 1 haftalardan keyin o'zi bu nurni tashlashga tayyor bu nur ham. Begomizni ila olingandan keyin bu oziqa sifatida beriladi. Yo, mana bunday bo'ladi, qarang. Hozir mana bu tomondan 50-60 sm begomizni birinchi shoxa bilan qayda 5 lik deydi, qaydadir tan shoxa deydi, shu bilan bir og'darib olib turib, mana bu tomonidan bir 60 sm, bu tomonidan bir 60 sm ustiga qaytarib turib, mana bu yerga bu svij nuridan solinadi. Ikki yonboshiga. Ikki yonboshiga. Keyin suvni faqat ikki yonboshga sepiladi. Chuvalchanglar o'zlari ko'chadi. 90% chuvalchang o'zi ko'chib bo'ladi. Sizga mana bu yerda sof begomus qoladi keyin. Sizda to'g'ri bagi urug'lari qoladi, tuxumlari qoladi. Tuxumdan qolgandan keyin setkadan boshqa bo'ladi. Va bitta ikkita 90% 100% chuvalchang ajratib olish hali hech kim nima qilmagan hali. Baribir begomusga qoladi. Begomusga urug'lari qoladi baribir. Masalan, ana shu holatda 15 kun, 20 kun tursa, 15 kuncha tursa, chuvalchanglar o'zi o'tib bo'ladi, urug'dan chiqqanlari ham o'zi lichinkalar ham o'tib pastda nima bo'ladi, o'tib bo'ladi. Ha, 100%. 100% 99% o'tadi, 95-90% o'tib bo'ladi. 90-95% o'tib bo'ladi deb aytamiz, kishi. Aka, bundan siz sotdingizmi hozircha? Tayyoridan. Sotdingiz, ha, chuvalchang ham sotdingiz, biogumus ham sotdingiz. Uji siz buni daromadini bildingiz. Daromadini bildim, ha. Mana shu toychoq o'zi shuni daromaddan kelganmi? Yo'q, bu toychoqda bir yerda 30% la qo'shilgan. Ha, shu biogumusdan 30% qo'shilgan. 30% qo'shilgan biogumus 30% la qo'shilgan. Mana, hozir obloshkasiga Gentran rasmini qo'yamiz, ikkilanmasdan. Bu narsa haqiqat. Shu ko'pchilik o'ylashi mumkin, bo'lmagan gap deb. Ko'pchilik aytadi aka, chuvalchang deydi, tovuq yedirasanmi deydi. Har videomga aytib o'taman shu narsani. Har videomga aytib o'taman. Tovuqqa yedirasanmi, baliqqa berasanmi? Nima qilasan bu chuvalchang deydida odamlar. Buni daromadini bilgandan keyin siz bilan mandan oldin boshlasam bo'lar ekan. Deydi, misol 5 yil oldin yo 6 yil oldin boshlasam bo'lar ekan bu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangini biznesini deb o'ziga o'zi savol beradida. Nima uchun boshlamagan ekanim deb. Bitta gap bor. Gapingizni bildimizni o'tkazing. Bugun qilmagan ishinga 1 yildan keyin afsus qilasan deganga joyi bor degan gap bor-da. Mana shu gap rostda. Shunday.
Aha, taşkardakin ha? Taşkardakin ha. Kanayız dokunaşlar kittikin taşkarıge kuda kolasa sizlere taşkardaki bir rektörden hem köşede bitemiz. Bana şuna holatke yetiştirilgen, dayorlap koyulgen California kızıl yongur çuval çangı biyagumuz çuval çangı 200 kvadratmetre sotladı. Yoş biyagumuz 100% sotladı. İşlep çıkargan biznesi, biyagumuz. Şimdi taşkardan köşede bitemiz. Bana aziz obunachilar, O'zbekistonga mana giloslar ham pishgan. Musofirga yurganlar, gilos yeyishni xohlaganlar bo'lsa mana like bosib qo'yinglar, mana daraxti bilan. Mana atrof shunday, daraxtzor, gilos. Ostiga esa Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi mana. Tashqaridagi biorektorimiz. Xo'sh, buni girdiga dedilar akamiz, shlakablok termaganmiz dedilar. Xo'sh, nima uchun termagansiz aka? Shlakablok kosta hali ko'p joyda ko'rdik, shlakablok termasdan qilgan joylari ko'rdik. Qarimiz ham boshga terganmiz, terganmiz. Prosta rachot olish uchun 2 metrlik yana rachot olsin, prosta terib qo'yganmiz. Hali keyincha tersa terib qo'yaveramiz. Somon yopmaganim sababi mana bu chuvalchanglar yashikda edi. Yashikda edi, yashigi bilan ketirib qo'y, shu hisobdan somon yopmaganman deydi. Ha, tarqaganda shundan. Shundan tarqagan. Endi hozir bu yashikda chuvalchanglar qolmagan, tarqab bo'lgan. Bunga ham yetta 1.5-2 oycha bo'lib qoldi bu joyga ham, bu joyimga ham. Mana qarang. 1.5-2 oycha bo'lib qoldi. Cho'lchangi yaxshi ekan. Cho'lchangi yaxshi buyurdi ham. Mana. Mana qarang urug'lari mana, mana urug'larini ko'rasiz mana. Mana urug'lari. Mana. Endi bu yerga o'zi Daniska qilish vaqti keldi-da o'zi. Ha, ustiga tashlash. Ustiga dabavka qiladigan vaqt kelgan o'zi bu yerga. Yeb bo'lgan. Yeb bo'lganda o'zi pashta. Mana bu yangi joyimizda bu. Bitta 1.5-2 oycha bo'lib qolma urug'larini qarang. Mana, mana bu yerda urug'i bor mana. Mana shu bir xil nimani o'zida 5-6 ta. Mana bu ham urug' mana. Ana shu ham urug'i. Oqcha. Oqchalar hammasi urug'da xullas qalom aka. Shunday, shunday. Mana yana ochib ko'rsatamiz mana mana beriladi. Mana urug'larni qarang. Mana urug' mana mana 1 2 3 4 mana 5 6 7 8 mana 9 mana 10 11 ana ko'p urug' oq. Lekin ko'p ekan oqlari. Mana nima tuxumlari ko'p ekan. Tuxumi ko'p ha mana. Mana bu chuvalchanglar o'zi mana bu chuvalchanglar xomlador chuvalchanglar o'zi mana belbog'chasini qarang. Ana shu belbog'chani ichigada tuxum hozir ha aka. Ha, belbog'chani ichiga tuxum. Ha. Bu degani endi xomlador deganda. Ha. Xomlador degani o'z bu yerdan o'tib bo'lmagan daraxt xalaq berar ekan. Lekin mana gilosga qaranglar. Aka giloslar terilmayapti ular. Xo'sh, kun sanasini eslatib o'tamiz. Kun sanasi 4 iyun 2022 yil bu videomuz ertaga 5 iyun sanasiga yakshanba kuniga chiqaramiz. Mana uzunligi ham aka ancha uzun ekan ha buni. Ancha uzun ekan. Mana o'riklar daraxtga turibdi. Mana bu yerlarni ham ko'rsating. Mana bu mana qarang, xomlador chuvalchanglar qarang. Mana urug'lari mana 1 2 3 mana 4 mana 5 1 nima 1 1 g'izim olishdi o'zi. Mana qarang. Ko'payishi shunchalik zo'rki. Siz ha, siz bo'lmasa yashikka ketirib qo'yganda siz. Chuvalchanglar tarqasin deb. Mana bu reaktorni boshiga ham boshlangan shlakablok terish. Keyin qani yerdagi effektini bir ko'raylik, natijasini ko'raylik deb yerga yetishtirilgan. Mana shuna. Lekin boshlab qo'yilgan. Shuni bir ko'rish maqsadiga qani qanday bo'ladi shlakablok terilmagan joyiga qanday bo'ladi deb akamiz shuni termaganlar. Daraxt aka soya bunga yaxshimi yo yomonmi soya? Soyada bular maza qilib ishlaydi. Aha. Salqinda. Salqinda soya joyda
namazda turuş işleyelim. Bana şu buyurga saman taşlama gelin sahibi. Daraklar soya bir adı uçudan saman taşma varında sudan bunu. Daraklar soya bir adı uçudan namakım adında saman taşlama gelin. Şu sabah tamam. Yok zor haka. Uç bunu yan biyogumusu. Paşti tayyor. Yani, bir de 70% ucu tayyor bunu koydu. Üstüge, bunun üstüge dalif yakılış kullanmayın. Yaşıkla orta şeymanda dalif yakılamayın. İndi ha, indi yaşıklar olunadı, ucu yaşıklar komagandır ha ki. Çıkıp gitken. Siz aitken yaşık, neçige neçige degen yaşıkız bana şu yaşık da ha. Bu entası? Untası bir kvadrat. Bir kvadrat. Fakat bu halatkana çoğalındı. Paket olunadı. Paket olunadı çünkü. Çoğalcan çıkıp gitmezlik uçun. Çoğalcan zıç halatı o bağırlardı. Bana şuna kanki bana. Kaliforniya kızıl yongur çoğalcan yine bir rektörü. Bölgem 70 kvadrat dedi zanka. Bölgem 70 kvadrat. 70 kvadrat bor. Eş. Tayyor holatda. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin aziz do'stlar. Chuvalchanglarimiz egalaridan. O'zimizni tadbirkor akalarimiz Samarqandlik Rustam akamiz shu narsani yo'lga qo'yganlar. Endi buni ham aka aytib o'tganimizga o'xshay, buni daromadim tushungan odam nima uchun men 1 yil oldin boshlamadim yo 2 yil oldin boshlamadim deb o'ziga o'zi boshini yostiqqa qo'ygan payt savol beradi. Savol beradi, to'g'ri bo'lgan. Mana shuni. Kimga ma'qul bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, bemalol bog'lanasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi 100%. Kim agar o'zi O'zbekistonda bo'lsa, agar musofirga bo'lmasligi mumkin, O'zbekistondan turib ko'rayotganlar bo'lsa, o'zlari kelib, o'zlari qo'llariga ish qurolini olib, o'zlari qo'llari bilan solib olishlari mumkin. Xohlagan joylaridan. Shunday, xohlagan joyidan. Kvadrati 2 million kelishiladigan joyi bor. Kanal nomidan desangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rdik deyishlaringiz shart, lekin. Bek Buxoro kanalidan ko'rdik desangizlar, akamiz chiroyli qilib skidka qilib beradilar. Biogumusi ham kilosi 2000 dan, biogumusi ham elangan ipakday mayin, hujju tayyor biogumus. 50 tonna biogumus tayyor hozirda. Endi aka qolganini ichkaridan davom ettiramiz. Mana aziz obunachilar, xo'sh, mana ichkaridagi asosiy barektorlarimiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aytib o'tganimizdek, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xo'sh, akamiz bemalol o'zlarining maslahatlarini beradilar. Bir marta olgan mijoz akamizga shogird bo'ladi. Shogirdman, hamkor bo'laman. Endi aka, nima de? O'sha shuncha sizni biorektoriz bor, shuncha natijaga erishdingiz. Aka, siz ham ma'lum miqdorga ustoz. Alloh qo'ysin. Shu narsani yetishtirish ham o'zi bo'lmaydi aka. Albatta. Misol hozir keling, sizdan olgan xaridorlar aka telefon qilib, o'zingizni chaqirib, yaqinroq masofaga bo'lsa agar keling, bir mana nimamdan, chuvalchangimdan bir xabar oling, bir ko'ring qani qanday kayfiyatga deb bir nima qilsa, bemalol o'zingizni mutaxassisligingizni shu borib, nima qilib berasiz, tushuntirib berasiz. Shu uchun akamizdan xarid qilgan odam aytib o'tamiz, akamizni ucheniklari, shogirdlari bo'ladi. Akamiz o'zlarini bilimlarini 100% beradilar. O'rgatadilar, hech qanday qizg'anish nima emas. Shubi aytib o'tganingiz o'sha hamkorlikka. Kimgadir, misol sizga biogumus yetish, sizga klient bo'lib qoladi. Sizda o'zingizni biogumus tayyor yo'q. Tayyor yo'q. Biroq misol mendan olgan nimamizga klientga telefon qilasiz. Telefon qilamiz, xolat biogumus sotishlaymiz. Bormi? Bor. Bormi? Bor. 5 tonna, 10 tonna u cheklanmagan. Cheklanmagan. Pul ustiga ana shuni sanab olaveradi. Shuni, mana shuni holatga kelishib ishlanadi. Adresini aytib o'tamiz. Adres Samarqand viloyati, Paxtachi tumani, Guliston mahalla fuqarolar yig'ini. Adres mana shu yer. Kelib bemalol agar kimga qiziq bo'lsa, akamiz Telegramdanmi, lokatsiya tashlab, hammasi bor, telefon nomerga. Xo'sh, lokatsiya tashlab beradilar, qiynalmasdan bemalol kelishlaringiz mumkin. Mana o'zim ham bir martaga yetib keldim Samarqand viloyati Paxtachi tumaniga. Shu akamizni iltimoslarini yerga qoldirmaslik uchun sizlarga e'tiborlaringizga shu narsani havola qildim. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi. Videoni har doimgidek qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi va podpisa tugmasini bosish unutmanglar. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, ota-ona, oila bag'riga sog'-salomat kelishligi hammalaringizga nasib bo'lsin deb qolamiz.